Qo'shiqlar bor, qandaydir umrlarga tatigulikdek. Kuylar bor, taqdirlarga tutashdek. Shunaqa asarlar bor, sizni hayotingizda tutashdek. Yana shunaqa ijrolar, shunaqa rollar borki, bir umrga ham tomoshabinning, ham ijrochining umriga muhrdek. Assalomu alaykum, bu o'zimizning gap. O'zimizning gap desa, biz ko'pincha orziqib kutadigan, sog'inib, intiqib kutadigan ajoyib spektakl orqali siz u bizga tanish bo'lib, o'zimizni oila a'zomizdek bo'lib qolgan, xotiralarimiz, tasvirlarimizda chiroyli muhrlangan yulduz obrazi orqali hammamizga sevimli bo'lishga ulgurgan Shukurjon opa Sapayeva bugun studiyamiz mehmoni. Assalomu alaykum yana bir bora. Va alaykum assalom. Xush ko'rdik sizni. Xush vaqt bo'ling. Ko'zlaringiz o'sha-o'sha. Ovozim ham o'sha. Ovozingiz ham o'sha-o'sha. Hali gaplashganimizda ham, kadr ortida gaplashganimizda ham, toba, ovozlari ham o'zgarmagan-a deb xayolimdan o'tdi-da, Shukurjon opa. Bu bilmadim qanaqadir o'zini mashqi bormi yoki ko'pincha ovoz ham o'zgaradi-da, ulg'ayadi qanaqadir. Sizda ulg'aymagandek. Bir Alloh bergan ne'mat. Ijodkorni kasbni nimasiga qarab Allohim bergan bir ne'mat deb o'ylayman. Garchi hozir bu sohadan ozgina yiroqroq bo'lsangiz ham, baribir o'sha-o'sha ovoz, o'sha-o'sha qarashlar. Ya'ni hali qarashlar har kuni charxlanmayapti-yu, aktyorlikda demoqchiman-da. Tabiat. Tabiat qonuni. Haqiqatda umringizga tatigulik bo'ldi ana shu ijroingiz, ya'ni o'sha obraz, yulduz obrazi. Bundan afsus qilmasangiz kerak deb o'ylayman, lekin baribir bundan ham zo'rini o'ynashim mumkin-ku. Mumkin edi-ku degan fikr o'tganmi? Albatta. Ijodkor hamisha izlanishda, ijodi bilan, izlanish ijodi bilan go'zal va intilish bo'lish kerak-da har qaysi kasbda ham. Ayniqsa ijodda bu o'zini o'rni bor. To'g'ri, asarlar ko'p. Chiroyli asarlar, mazmunli asarlar, sevimli asarlar, aytganingizdek, xalqni yuragidan joy olgan asarlar ko'p juda ham. Lekin o'ylaymanki, men juda bir baxtli insonman deb o'ylayman. O'zimiz bilmagan holda chin yuragimizdan qilgan ijodimiz uchun, chin yurakdan qilgan mehnatimiz uchun mana shunaqangi bir chiroyli asar qolib ketgan va xalqimizning qalbidan joy olgan. Qarang, masalan, kelinlar qo'zg'olonini sog'inib ko'ramiz. Shumbolani filmini masalan sog'inib ko'ramiz. Spektakllardan Oltin devorni sog'inib ko'ramiz va albatta Parvonani. Hozir tomoshabinlar ham qara, voy, o'sha yulduz-ku deyshyapti, ishonchim komil hozir. O'sha yulduz, o'sha yulduz. Faqat endi to'g'ri, sochlari ozgina boshqacha, lekin xarakter o'sha, qarash o'sha. O'shandan beri yonaman. Voy yonaman. Voy yonaman. Voy kuyaman. Yulduz emas, oy ekansiz, go'zallikka boy ekansiz degan demaysizmi? Bu nima degan gap? Bu qanaqangi behayolik? Sevish behayolik emas. Nech kishini sevasiz? Faqat siz. Nazokatnichi? Bugungi kundagi spektakllarga, novella, seriallarga, umuman televizorga qarab turib, nimalari xayolingizdan kechirasiz? Sizni paytingizdagi imkoniyat bilan bugungi paytda imkoniyatlari har xilda. Texnik imkoniyatlar, davrni jadalligi, nimalar xayolingizdan o'tadi? Avvalambor, har bir davrni, har bir vaqtni, hatto yilni o'zining talablari bor, o'zgarishlari bor. Shunga qarab albatta yaxshi rivojlanayotgan nimalar ham bor. Lekin afsus, hali sayyoz narsalarimiz ko'proq nimagadir. O'zingiz aktrisasiz, dramaturgsiz, ya'ni sahna uchun asarlar yozdingiz, teatrlar uchun, pedagogsiz, ham aktyorlik mahorati, hammasini jamlaganda ustozsiz-da. Endoq qarab, meni ishontira olmadi deydigan joylaringiz ko'proq bo'ladimi balki? Albatta. Albatta. Hali aytdim-ku axir, yaxshi asarlar bor. Yaxshi asar bo'lsa, shunda televizorni qo'ygan 5 minutning ichida agar o'ziga tortsa, sizni to'xtata olsa, demak u yaxshi asar. Lekin nima qila olmasa, boshqa nimaga o'tsangiz, demak, kamchiliklari ko'p hali. Tushunarli. Novella ham sizni olib qola oladimi? Qaysidir novella? Olib qola oladi. Albatta, mana 90
7 yılda yazgan Sayda Zununvan'ın asarları bu arada, izleniş. Ana şu yerde, kiçkinden novella bu masa. Şuna kengi maza kalıp oynayan bize, şuna kengi manası kette. Şimdi ne dedi, evvelen bu Sayda Zununvan'ın asarları bu. Uşa davrını, dardları. Kolu vursa, aktörlerini yemcide uğurlu terlegen. Tellaşken, şunun arası da, beni yaşlıgımda kızıma ham oynagen, nevaram ham oynagen. Oho, öyle bir oynagen ekansın. Öyle bir oynagen biz. Suhbat kete ayolun cereyonda, intervyularınızı kurdum, sıxakızda bilip izlenişke hareket kıldım. Ve kopunca şu oyla vacıdan, ondan kegin katta roller yok ki, sanattan uzaklaşken ingiz. Katta rollardan uzaklaşganingiz haqida aytgansiz. Lekin keyinchalik ba'zi imkoniyat bo'ldi-yu. Ya'ni farzandlar katta bo'lgandan keyin ijodga qaytishga imkoniyat bo'ldi. Faqat menimcha buning uchun xohish bo'lish kerak edi xolos. Albatta, xohish bu yerda birinchi o'rinda turadi. Yana aytamanku, biz boshqacha tarbiya olganmiz. Tanlash imkoni bo'lgan bizda. Qo'ynimga yoqqan joy bo'lsa, o'sha o'zimni sezsam, aktrisa sifatida shu rol menikan, o'shanga rozi bo'laman. Lekin ba'zan nima deydi? Hurmat yuzasidan ham taklif qilishadi. Lekin o'ylab qarasam, bu mening rolim emas. Shuning uchun rahmat. Juda Shukurjon opa sezishim bo'yicha, o'rganishim bo'yicha sizni ko'p narsadan o'zingizni qandaydir cheklaganga ham o'xshadingiz. Hatto sizga tashqaridan cheklov bo'lmasa ham, masalan, turmush o'rtog'ingiz, boshqa sabab bo'lmasa ham o'zingizni o'zingiz qandaydir cheklagandek ko'rindingiz menga. Yo, adashdimmikan? Yo, juda o'rinli savol berdingiz. Hamisha aytdim-ku, men tanlab nima qilaman? Biz shunaqa tarbiya olganmiz, ustozlarimiz meni ustozim rahmatlik O'zbekiston xalq artisti Soray Shanturayeva bizga juda ham bir boshqacha saboq berganlar. Ayniqsa men ularni nima deydi, doimiy yollarida xuddi qizlariga ham aylanib qolgan edim. Juda ko'p narsalarni u kishidan o'rganganman. Sorap aman o'sha davr eng mashhur aktrisalardan, buyuk aktrisalar, lekin ko'p narsalarda yo'q Sorap aman. Tanlab nima? Menga shuni o'rgatganlar, Shukurjon. Hamisha aktyor o'zini qadr qimmatini qilyapgan ishini va tomoshabinga yetkazayotgan narsani mohiyatini tushunmagunicha qo'l urmaslik kerak deganda. Ana shu shior men uchun hamisha hayotimda shu o'rin tutdi. Endi tanganing ikkinchi tomoni ham bor. Siz Yulduz bilan birgalikda taniqlilik ta'mini tatib ko'rdingiz-da? Yulduz obrazi bilan birgalikda. Qandaydir ichingizda yonib qolgan o'sha cho'g' yo'qmi? O'sha tomonga tortib turadigan ohang rabomi, hali magnit deymiz-u, tortib turadi. Albatta. Bu sahnaga chiqqan, kichkina bir rol o'ynagan odam ham keyin bu kasbdan ketishi, uzoqlashishi qiyin bo'ladi. Lekin nima deydi? Hayot taqozosi shuni nima qildi? Lekin taslim bo'lganim yo'q. Qo'limga qalam olib, ba'zan shunaqa nima asarlar kelardi de teatrga. O'ylab turib, menda aktyor asosiy ijrochi aktyor bo'lgandan keyin shu so'z to'g'ri kelyaptimi? Chunki hamma narsa bilasizmi, zo'r yozuvchilarimiz juda ham ko'p. Lekin sahna asari bu boshqada. Sahna asarida so'zlarni, dialoglarni ichki hayajon, ichki kechirmalar hal qiladi. Fikr emas. Fikr ham bo'ladi albatta, lekin asosiy o'sha emotsiya, emotsiya deydi buni. Emotsiyadan kelib chiqib nima shu shunaqa nimalar bo'ldi asarlar. Siz yozganlaringiz? Yo, men yozgan nima maslahat qilgan bizga. Dramaturg bilan mana shu joyini mana shunda nima qilsam maylimi? Ansa o'ylab ko'rib, ha, mayli, to'g'ri kelar ekan deb ruxsat berishar edi. Balki shu narsami keyinchalik meni o'sha qalam tebratishga, sahnaga asar yozishga olib kelgan narsa shu bo'ladi. Baribir meni hayron qiladigan narsa bo'ldi-da, nimaga? Hozir aytayapsiz-ku, juda tanlaganman deyapsiz-u. Nahotki shu tanlaganlari orasida, nahotki ularga munosib, ularga ma'qul tushadigan bir asarlar bo'lmagan bo'lsa. To'g'ri, undan keyin opa-singillarda o'ynadingiz, yana adashmasam bir necha video filmlarda o'ynadingiz qisqa seriyali, ya'ni 50-100 seriyali seriallar emas, balki qisqaroqlarda rollar ijro etdingiz. Lekin baribir yonib o'ynashingiz uchun nahotki yoqadiganlari shu qadar kam bo'lgan bo'lsa. Endi ehtimol shunaqa rollar kelgandir. Rejissyorlar unutgan bo'lsa kerak.
Mana masala qayerda. Yana so'ramoqchi bo'lganim, menga qiziq bo'lgani, siz sahnadamisiz, sahnada emasmisiz, lekin bitta chiroyli muhr urilganida o'sha yulduz bilan va bu sizga umr sherik bo'ldi. Juda to'g'ri. Shu orqali siz taniqlisiz, sevimlisiz, hali-hali tanishadi. O'sha taniqli bo'lishlik qanchalik hayotingizda yo yordam berdi, yo bir nojo'ya ta'sir ko'rsatdi. Yo'q. Nojo'ya ta'sir ko'rsatgani yo'q, aksincha. O'zi asarni o'zi nihoyatda hayotiy, nihoyatda insonlar hayotida ko'pincha yuz beradigan voqealarga qurilgan. Insoniy munosabatlar, oilani qadr-qimmati, muhabbatni qadr-qimmatni, do'stlikni qadr-qimmatni, tarbiyaviy. Tarbiyaviy bo'lgani uchun asar shu qadar nima dedi, sevimli bo'lib ketdiki xalqimizga, mana qarang. Bo'lmasa o'tgan asrni asari bu. To'g'ri. Hali ham aytganingizdek, ismimni ko'pchilik bilmaydi. Yulduzxonda, Yulduz opa, Yulduzxon, yo Yulduz, yo ha Yulduzni murojaat qilishadi. Turmush o'rtog'ingiz qarshilik qilganmi-la? Aktrisalik faoliyatini davom ettirishga. Yo'q, hech qachon, hech qachon oilamiz. Shu haligi teatrimizda og'ir bir vaziyat bo'lganda juda ham sog'lig'im yomon bu. Albatta, bu ijodkor odamlar nima deydi? Juda ham og'ir qabul qiladi u narsani. Rosa ko'p o'zingizga olar ekansiz-da, demak, hali ijrolarni ham bo'lmasam-chi. Bir necha oylab, yillab shu stressda yurgan biz. Shuning uchun juda ham sog'lig'imga putur yetgan. Shu tufayli aytganlar menga. Farzandlarga ona ham kerak. Juda to'g'ri aytgan ekanlar. Harqatdan nima dedi, bolalar voyaga yetib, ularga e'tibor ko'proq kerak bo'lgan paytda aktyorlar qarishmaydi-da, ya'ni ularga qaraganda ham baribir ish topiladi, obraz topiladi, hech bo'lmaganda epizod topiladi. Lekin bugungi kuni ham, masalan, bugungida ham erkinsiz. Masalan, bugun borib rol o'ynayman desiz, turmush o'rtog'ingiz ham endi qarshilik qilmasa kerak, salomatligi ham joyida, farzandlari ham xonadondan uchirma bo'lishgan. Ya'ni erkinsiz har tomonlama. Lekin yopishib yormaysiz. O'ynayman desiz, milliy seriallarimiz juda ham ko'p. Rejissyorlarimiz ham rosa eslardan chiqarishgan yo'q sizni. Yo'q, men o'ylaymanki, ko'pchilik esdan chiqardi. Bor yaxshi kinolar bo'layapti, seriallar bo'layapti. O'nash xolagan bo'lardingiz, demak. Aytganman ham bir ikkita nimalarga, o'zimga mos rol bo'lsa iltimos, men rozi bo'laman deganman. Lekin bilmadim, lekin haqiqatdan ham ko'rayotgan nimalarim ichida hali meni nimamga to'g'ri keladigan aynan mani yuragimdagi nima hali chiqmadi lekin. Menga rosa qiziq bo'lgan bo'lardi sizni salbiy obrazda ko'rish. Bilmadim, hali jahldor qaynonami, kelinini qo'ymaydigan turtkilab, shunaqa obrazda sizni ko'rish menga juda ham qiziq bo'lgan bo'lardi. Hech shunaqa rol ijro etganmisiz? Teatrda ijro etganman. Qutluqxonda aktrisamiz Oydin Norboyeva mazalari bo'lmay qolgan, ssenariyga yotadigan bo'lganlar. Shunda keyin menga aytishganki, shu nur rolini ijro qilib bergin deyishgan. Ijro qilganimdan keyin Latifa Aziyeva dilov payta bosh rejissyor chiqqanlar de menga, siz nimaga Gulnorni o'ynayapsiz? Ha, yaxshi chiqqan ekan-da. Demak, ko'rdingizmi? Baribir meni tabiatimda ana shu pozitiv nimalar ko'proq bo'lsa kerak-da. Yo'q, to'g'ri aytganingizdek, men jon deb o'sha mutlaqo boshqacha bir obraz yaratdim. Hurmatli rejissyorlar, milliy seriallarimizni suratga olayotgan, suratga olishga bosh-qosh bo'layotgan prodyuserlar. Bizning studiyamizda bugun sizning qahramoningiz bor. Yaxshi qahramon, yaxshi plastilin bor. Shunaqa deyishadi-yu aktyorlarni plastilin bo'lish kerak deb. Qo'ng'iroq uchun raqamlarni qoldiramiz, murojaat qilishingiz mumkin. Qo'ng'iroq qiling, gaplashamiz. Kelishamiz hammasini. Nimaga deganda? Rahmat sizga. Assalomu alaykum. Yoshligimdagi qadrdonim, do'stim, sirdoshim Shukurjon. Tanijoning sog'mi o'rtoq? Sog' salomatmisan? Og'am yaxshimilar? Bolalaring hammasi sog' omonmi? Sen bilan diydor ko'rishimiz kerak edi. Orada anchagina uzilishlar bo'lib qoldi ba'zi sabablarga ko'ra. Senga o'rtoq faqatgina Allohdan so'rayman tinchlikni, xotirjamlikni, sog'liqni. Og'am bilan birgalikda 50 yoshlik to'yingni yana
yana 10 yil, 20 yil, 30 yilligini o'tkazishingni Allohdan so'rab qolaman. Nimaki niyat qilgan bo'lsang, o'sha niyatlaring hammasi ijobat bo'lsin. Yana tez orada diydor ko'rishni Allohdan so'rab qolaman. Omonlikda, sog'likda, bag'ri butunligida omon bo'ling o'rtog'im. Rejissyorlarni ba'zan bilasizmi? Rejissyorni eng katta yutuq aktyor tanlash. To'g'ri. O'sha nimani bir o'ylab ko'rsa, boshqacha bir nima uslubni qo'llab ko'rsa, u rejissyorni ham yutug'i, aktyorni ham yutug'i bo'ladi. O'zingiz nima deb o'ylaysiz, o'ynayolarmi deysiz shunaqa qaynonani? Harakat qilar edim. Nima deydi endi haligi hozir bilasizmi, ko'pincha ochiqchasiga. Ochiqchasiga qaynalar haligi yomonliklari, kir qidirishlari, lekin boshqacha dahshatli qaynonalar ham bor. Pisib, pismiq bo'lib ishini bitiradigan. Siz menimcha shunaqa tabas, chiroyli tabassum. Ha, bildim. Siz menimcha shunaqaroq qaynona obrazini yaratgan bo'lardingiz. O'ziga yaxshi gapirib, "Ha, bolajonim" deb bu yoqda ishi bitiradigani. Ana ko'rdinglarmi, o'chilyaptilar. Tomoshabinga ham shunaqa narsa qiziq bo'ladi. Siqasi chiqqan narsa emas. Hayotda unaqalari juda ko'p. Biz o'sha kam uchraydigan, lekin dahshatlirog'ini ko'rsatishimiz kerak. Shukurjon Sapayeva hech qachon san'atdan yiroq bo'lmadilar. Baribir san'atning bir chekkasi tegib turdi doim sizga. Pedagog bo'lib ishlaganingizda ham, dramaturglar bilan ishlaganingizda ham, dramaturgiyada. Hayotda esa baribir hammamiz insonmiz, oilamiz, o'zimizni quvonch va tashvishlarimiz bor. Bugun ulg'aydingiz, hurmatli e'zozli yoshdasiz va umrni yarmidan ko'pi ortda. Oldindagisi undan ko'p bo'lsin ilohim. Lekin ortga qarab turib nimalarni o'ylaysiz? Ulgurmaganlaringiz bormi? Bor, albatta. Bu hayot. Bor. Aytish mumkin bo'lsa, nimalar ular? Endi haligi obraz yaratishga qaratsak, kech qoldim. Yo'q, o'sha o'tib ketdi, davri o'tib ketdi. Kechigida bir chiroyli fason ko'ynak, vechernik ko'ynak mo'ljallayapmiz, bir chiroyli nimamiz bor, meraпреятиямиз bor. Qizlarim menga fason tashashibdi, deb bunday qaradim de. Bu 30 yoshgacha. Bu yog'iga plus yana qo'shish kerak. Shunga o'xshab, u haligi meni orzuyimdagilar ortda qoldi endi hammasi. Endi shunaqangi boshqacharoq, ya'ni falsafa deymizmi buni, hayotni chuqur mazmuni deymizmi, ana shunaqangi asarlar yozish. Xudo xolasa shunaqa asarlar ustida ish olib boryapman. Yaqinda qadirdonim Shoir Oripova bilan Qarshiga safar qildik. Langarota ziyoratgohida bo'ldik. Shunaqangi chiroyli informatsiyalar olib keldikki, qalbimda ana shu buyuklarimizni qilgan ishlari. Halizgacha ko'rdingizmi? Shunaqangi chiroyli ziyoratgoh, insonlar shunaqa ko'p boryapti. Ana shularning hayoti yengil bo'lgan emas. Ular qanday davrda, qanday yashagan? Hech narsa yo'q joyda hayot barpo qilishgan. Qilgan mehnatlari, qilgan o'sha nimalari ibrat bizni hayotimiz, ayniqsa hozir. Ma'naviy nimamizni, fundamentimizni yana ham boyitishimiz kerak. Shular haqida asar yozishni niyatlab keldim, Xudo xolasa. Demak, ulgurmaganlaringiz faqat ko'ylaklar borasida yoki obrazlar borasida emasdir. Yana nimaga ulgurmadim deb o'ylaysiz? Yo'q, deyarli boshqa hammasiga ulgurdim. Men unaqa soddalardan emasman. Sodda ko'ringanim bilan deng. Ha, sodda ko'ringan yo'q. Nega sodda ko'rinaman? Yulduz soddamidi? Yo'q, Yulduz juda ham juda ham. Ana ko'rdingizmi? Darro ochdi-ku nimani? Nech kishini sevasiz? Juda chort kesarida o'rni kesa. Albatta, xuddi Yulduz meni protsess nima uchun ham menga shu singib ketgani bu obrazi. Biz bir-birimizni to'ldirib turuvchi obrazlarimiz. Prototip. Ya'ni o'zingizga yaqin. Albatta. Ha, Yulduz xarakteri o'zingizga yaqin bo'lgan. Bo'lmasa shunaqa bo'larmidi? Bugungi aktrisalari hayoti ham internet bor, boshqa bor, televizorda ham intervyular ko'p, dasturlar ko'p har xil. Hammasi kaftdagidek tomoshabinning ko'z o'ngida turibdi. Sizlarning paytinglarda unchalik emas edi.
Shu bugungi holatlarni qaysi biri yoki nimalar sizni g'ashingizni keltiradi? Yulzapa demoqchi edim, Shukurjon opa. Ko'rdingizmi? Mashq tilim uchida turdi. Hali aytdim-ku, juda ham tez bo'lib ketyapti. Tezlik yaxshi, lekin tezlikni joyi bor. Ba'zan yo'l-yo'lakka yoziladigan ssenariylar bo'layapti, yo'l-yo'lakka to'g'irlab ketiladigan joylar bo'layapti. Ana shu narsalar ko'p aktrisalar ham chiqib aytdi bu haqida. Birinchi men aytayotganim yo'q. Ana shu narsalar g'ashimizni keltiradi. Biz ayniqsa professionalmiz, lekin oddiy tomoshabin ham shuni sezyapti. Nafaqat biza. Eng meni o'ylashimcha eng salbiy tomoni tomoshabinni ham shunaqa yengil narsalarga o'rgatib qo'ymayapmizmi? Tomoshabin esdan chiqarib qo'ymasin professional ijroni deb o'ylayman deb ba'zida. To'g'ri, to'g'ri, juda to'g'ri. Lekin yaxshi seriallar chiqyapti hozir, juda xursandman. Aktyorlar ochilyapti yangi, shunaqangi xursandman ularga. Ayniqsa mana shu viloyat teatridagilar kamroq qatnashar edi, hozir borib shularni olib kelishyapti. Ochyapti. Men ular uchun juda ham xursandman. Chunki ular ham shuni kutib yotadi qachondan beri. Orzu qilishar edi. Mavlida opa, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Tuzimisiz? Rahmat. Rahmat. Men haligi shu yerga bir ish bilan keluvdim. Yo'l-yo'lakay Boburjonni ko'rib ketsam degandim. Juda yaxshi bo'pti-da. O'zingiz bilasiz, undan xabar olib turishimiz kerak. Bilaman. Sira xijolat bo'lmang. Vaqtimiz ziqroq. Ayol baxti nimada, Shukurjon opa? Ayol baxti eng birinchi avvalambor oila. Bu men aytgan haligi so'zim emas, bu tabiatni qonuni. Allohimni yozgan ayol kishini peshonasiga yozgan taqdiri. Albatta, oila. Mana ko'rdingizmi, qancha biz nima qilmaylik ishimizda, boshqa joyda juda hurmatli nima dedi, bir martabalarga erishgan bo'lishimizdan qat'iy nazar, oila bu bizni eng asosiy o'chog'imiz, asosiy vazifamiz. Eng birinchi mana shu oilani mahkam tutishga, oila bu jamiyat chunki. Bor shunaqa nimalar bo'lgan hayotimizda eshitgan biz, oila bilan nima bilan vaqti bo'lmasdanmi boy berilgan nimalari bo'lgan. O'shaning uchun har qanday kasbda bu vali nima professor bo'ladimi, akademik bo'ladimi, haligi buyuk dunyo miqyosigacha san'atkor bo'ladimi, uni eng birinchi vazifasi oila. Ayolni eng birinchi vazif, chunki bolalarni tarbiyasi bilan oqila ayol bo'lsa oqila farzand tug'iladi. Ilmli bo'lsa ilmli tug'iladi. Shuning uchun men o'ylaymanki, bu borada ayolni eng birinchi vazifasi bu oila. Erkakni baxti nimada unda? Yaxshi ayolni topa bilish. Men erim juda ham baxtli. Endi aytmoqchi edim, sizni turmush o'rtog'ingiz lotereyaga yutib olgan ekanlar deb bo'lmasam. Bo'lmasam-chi, men ham lotereyaga yutib olganman, Feruzaxon. Shunaqa yaxshimilar? Juda ham. Sohalari boshqa. Yo'q, birga o'qiganmiz biz. Birga aktyorlik fakultetini bitirganmiz. Endi u kishi ko'proq ilmiy nimalarni yaxshi ko'rardilar-da. Baribir inson qaysi kasbda, boshqa kasbda yurganlar ham borib aktyor bo'lib ketganlar bor. Yoki bo'lsa aktyorlikni tashlab boshqa nimalarni, shunga o'xshab u kishi juda ham ilmni yaxshi ko'rardilar. Ilmiy nimalar bilan shug'ullanib ketdilar. Qizlaringiz orasida ham 3 nafar qizingiz bor ekan. O'sha qizlar orasida ham hammalari baribir shu san'atga bir chetda bilan haligi etagi tegib turadigan yo'nalishlarni tanlashgan ekan-a? Tanlashgan. Lekin afsus, hali aytganimdek, boshqa nimalarni ham tanlab ketishdi. Keyinchalik yo'nalishlarni. Katta qizim mana Estrada institutida musiqa tarixidan dars beradi. Ikkinchi qizim pedagoglik nimasini tanlab ketdilar. Endi u ham nima dedi? O'zi bolaligidan aytib yurardi, nimagadir maktabga borganda. Sizlar nimaga o'qituvchi bo'lmagansizlar deb. Demak, qalbida shuni bo'lgan, shu nimaga pedagoglik kasbiga nimasi bo'lgan muhabbati. Uchinchi qizimiz, u ham bo'lmasam, san'at jurnalistikasini bitirdi. Psixologiyani tanladi. Xudoga shukr, yaxshi psixolog. Odatda bizda oilada
qizlar ko'p bo'ladigan bo'lsa yoki faqat qizlar bo'ladigan bo'lsa aytishadiki, voy, bitta o'g'il kerak-da, ertaga kim bilan qolaman, kim bilan qolamiz deb haligi turmush o'rtoqlar bir-birlariga yana qilishadi yoki bo'lmasa iloji boricha shuni harakat qilishadi. Bu sizga armon emasmi? O'g'lingiz yo'qligi? Uzrman bu savolim uchun, avvaldan uzr so'rayman. Chunki qiz farzandi borlar, biz ham oilada masalan qizlar ko'p. Lekin eng zo'ri ham eng shirini ham ana shunda qizlari ko'pligida o'zi. Chunki fayz boshqacha bo'ladi-da. Juda to'g'ri. Sizda uni harmon bo'lmaganmi? Yo'q, bo'lmagan. Avvalambor bilmadim nima dedi. U haqda o'ylashga vaqtimiz ham bo'lmadi. Chunki ishlar edik. Avvalambor ishda teatrda bo'lsak, teatrimiz kamida bizani vaqtimizni 10 soatdan ko'proq vaqt olar edi. Oilani nimasida tarbiya olgan farzandlar, o'g'ilmi qizmi, hammasini o'rnini bosib ketadigan. Mana Xudoga shukr, Allohimga behisob shukr. Juda ham ajoyib farzandlar bergan Allohim bizga. Shunga yarasha undan yaxshiroq kuyovlar berishgan. Kuyovlarimiz o'g'illarini o'rnini bosgan hammasi. Ba'zi aytib qo'yaman, sizlar kelinsizlar, bulamanki o'g'il deb. Shunaqa yaqin ko'sta emasi. O'zi asli, ya'ni ota-onangiz xorazmlik bo'lishgan ekan-a? Ha. Ha, de, ha, yaxshi bo'lar ekan-u. Siz Xorazmda tug'ilganmisiz yo Toshkentdami? Xorazmda tug'ilganman. 10 yoshimda. 10 yosh paytlarimizda ishga taklif qilishgan Toshkentga-da, o'shanda ko'chib kelganmiz. Tushunarli. Qiz bola ko'proq onasidan xarakterni oladi deyshadi, lekin otasiga qarab turmush o'rtog'ini kartinasini, rasmini chizib oladi deyshadi. Onangizdagi qaysi xususiyatlar sizda bo'lishini xohlardingiz-u, lekin sal chiqmay turibdi yoki o'xshadi bugunga kelib? Juda ham onamga havas qilardim hamisha. Shu qadar quni qo'shlarimiz hurmat qilishar edi. Ayniqsa onam yo'q paytlari biron bir davraga tushib qolsam, nuqulmanga onamni, onam haqida gapirishar edi. Keyin o'ylar edim, demak onam shularni qalbidan joy ola bilgan. Bu eng bilasizmi? Olijanob nima? Shuni doim qaniydi onamga o'xshasam dirdim men ham o'shandan keyin. Ayniqsa vafot etganlaridan keyin bu nima juda ham sezildi. Yana o'sha xuddi nimaga kelgan odamlarning gaplarini eshitib onamni yangitdan kashf qila boshladim. Juda go'zal fazilatli ayol edilar. Otamiz bo'lsa juda ham aqlli, ilmli, talabchan, o'sha hamma narsani joyiga qo'yadigan odam edilar. Shu yaxshi tarbiya oldik oilada. Qaysi fazilatlarni sizda bo'lishini xohlardingiz, aytmadingiz? Qilyapman, qo'limdan kelganicha. Mehribonlik, yaxshi so'z, yaxshi maslahat do'stlarimga, qo'ni-qo'shnimga. Avvalambor mahallada inson o'sha nima dedi, hali bekor aytilmaydi, uzoqdagi qarindoshdan yaqindagi qo'shni yaxshi deb. O'sha quni qo'shnilar bilan yaxshi muomala, yaxshi nimani harakat qilamiz doim. O'zingizga nima tilagan bo'lardingiz, Shukurjon opa, bugun? Avvalambor sog'lig'im mustahkam bo'lishini va rejalab qo'ygan ishlarimni davom ettirishni. Qo'limdan kelganicha yaxshilik qilishni oilamga, qarindoshlarimga, do'stlarimga, yurtimizga foydamiz keladigan ishlar bo'lsa, insonni faqat o'zidan keyin qoldiradigan o'sha yaxshi ishlari shu bilan xotirlashi. Hali aytdim-ku, onam haqida. Insonlar hamisha insonni qilgan yaxshi ishlarini eslashadi. Ba'zan inson shu qadar kamtar, kamsuqum, lekin shu bilan birgalikda o'ta madaniyatli va tarbiyali bo'ladiki, ayniqsa bugungi kunda, bugungi davrda yolg'on emasmikin turishi? Bu ataylab shundaymikin deb o'ylagan ham keladi. G'alati paradoks. Nahotki biz yaxshilikka yoki tarbiyali insonlarga yoki deylik o'ta madaniyatini va o'zini ana shu madaniyatda saqlagan insonlarga ham ba'zida ishonmay qo'ygan keladi. Bugungi mehmonim ana shunday ichki va tashqi madaniyatini go'zal holda saqlay olgan. Ana shu chiroyli madaniyatingiz, chiroyli san'atingiz sizga tanish bo'lgan, el sevgan san'atkor, aktrisa Shukurjon Sapayeva bo'ldilar. Shukurjon opa, tashrif uchun rahmat sizga. Har kunimizda bizni shukr aytishga undaydigan sabablar juda ham ko'p. Faqat ochiq ko'zlar bilan ana shu sabablarga boqib, shukrimizni ayta olsak bas. Bu o'zimizning gap. Aman bo'ling.